Alo, qayerdasan? Man uydaman. Uyimga kirgin, divanni orqasida коробка bor. O'shani ichida onam operatsiyalariga puli bor. Ha, kirdim. Qanaqa коробка? Sana ko'r qancha ekan? Topdim, lekin ichida hech qanaqa pul yo'q. Voy, qanaqasiga yo'q? Hamma pullarni o'shani ichiga yig'ardim. Aytyapman-u, topdim, lekin ichida hech qanaqa pullar yo'q. Hozir kelyapman. Bitta bo'lishi mumkin. Bilmadim, qaradim, man ham yo'q edi hech qayerda lekin. A, men uyga kirganda eshigingiz ochiq edi. Manimcha, shoshib chiqib ketganingizda yopishingiz bilan chiqib ketgan bo'lsa kerak. Onam operatsiyalariga pul edi. O'ylamang, hammasi yaxshi bo'ladi. Topiladi o'sha pullar. Uyda choy teginda yonib qoldiruvdim. Allo, Sitor, qachon Dubayga uchyapmiz? E, so'rama. Bitta лох topdim-da. O'zi qanaqa pul berganini bilmay qoldi. Nima? Лох?